bu katta olimlar bu Qur'on hadisni ma'nosini yechguncha ming xil ilm o'rgangan. Lug'at, sarf, nahvu, mantiq, balog'at, ilmi bayon, bu san'at ilmi, bu ilmlar shunaqangi murakkabki, oddiy odamlar buni tushunmay shunchaki aytib qo'ysa bo'lmaydimi, shunchaki iymon keltirsa bo'lmaydimi deydigan odamlar ham bo'lgan. Hozirgi bu narsaga nimaga o'xshaydi? Mana bu Qur'onni o'qib turib, mana bunaqa ekan-ku deb o'raydigan odamlar bor. O'zbekchasini o'qib, shundan hukm olib aytib o'raydigan odamlar borda va ilm ahli ilm ya unaqa emas, bunday tushunmang. Bu bir balog'at ilmi, Qur'onni ilm bilan sharhlanadi. Kimki o'z nomidan Qur'onni sharhlaydigan bo'lsa, xayoliga kelgan so'zlar bilan Qur'onni sharhlaydigan bo'lsa, do'zaxdan o'ziga joy tayyorlangan joyga borib tayyorgarlik ko'raversin degan shunaqa dahshatli, qo'rqinchli hadislar aytilganki, odamlar buni tushunishi kerak. Bu shunchaki Qur'on shunday ochilib, o'zbekchasi tarjimasi shunday ochilib, hukm olib ketiladigan narsa emas. Buni tagida olam ma'nolar bor. Imom Ja'far Sodiq rahmatulloh alayh bu ahli baytlardan kishi aytganlarki, Qur'onda har bir harfining tagida ma'no dengizlaridan ming dengiz bor. Har bir harfning tagida. Hikmat dengizlaridan, ilm dengizidan ming dengiz bor. Har bir harfning tagida. Bu shunchaki aytiladigan narsa emas. Biza mana bu ikki qator o'zimizni tilimizda yozilgan narsani tushunishimiz qiyin bo'ladi. Shunday emasmi?